Instagramda oxirgi payt qizlar video rasmlarga layk ham bosmay qo'ydim. Nimaga? Chunki layk bosasiz, yarim soatdan keyin keladi. Nima bu deb qo'yadi. Nima emas, kim bu? Birinchidan. Chunki bu narsa emas. Narsa, ну narsa emas. Siz bilib turibman kimligini, ismini yozib qo'ygan. Layk nimaga deb qo'yadi. Layk, agar qizlar mabodo bilmasanglar, bu sizlarning hayotinglarga yangilik. Layk degan knopka borligi uchun bosiladi. O'rnida kartochka kavlash degan knopka turganda ashuni bosar edik, tushunyapsizlarmi? Bu yaxshi ko'rishni bildiradi. Yo'q, mana butun jahon erkaklar nomidan e'lon qilaman. Bu yomon ko'rishni bildiradi erkaklar nomidan. Ko'ngillar joyiga tushsa. Uylangan erkaklardan men o'ylaymanda, uylangan erkaklarni xotini ular xiyonat qilmayapti deb o'ylaydigan yagona joy menimcha bu turma bo'lsa kerak. Boshqa joyda по-любому yo'lini topadi. По-любому, tushunyapsizlar? Layk bosmay qo'ysanglar ham, ne turib salom deb post qo'ysa, bir soatdan keyin tashlab turib, layk bosmadingiz. Boshqasini topdingizmi deydi. Oson bu o'yinda o'ynash. Misol, любой payt o'tirib turib zerikib ketsa, nimaga o'zi Shahlo Ahmedovaning Instagrami bor? Nimaga deb bo'lsa ham bo'ladi.